Agar Amerika hukumatiga quloq soladigan bo'lsangiz, prezident Tramp masalan aytadiki, hozirda Amerika kasalxonalari, tibbiy muassasalari koronavirusga qarshi kurash uchun yetarlicha jihozlangan va ta'minlangan. Shtatma-shtat vaziyat ko'rib chiqilmoqda. Favqulodda holatlar bo'yicha agentlik hamda Sog'liqni saqlash vazirligi bu masala bilan 24 soat kuniga, haftasiga 7 kun shug'ullanmoqda. Bizda yetarlicha mablag' bor. Yetarlicha texnologiya ham bor, nimaki kerak bo'lsa ishlab chiqarilyapti, katta-katta kompaniyalar bu sohalarda ishlaydi, faoliyat yuritadi va nimaki kerak bo'lsa bajo keltirilmoqda deydi. Lekin shuni ham bilamizki, masalan New York, New Jersey singari shtatlarda, ya'ni hozir koronavirusga qarshi kurashning asosiy maydonlari bo'lib turgan hududlarda, kasalxonalarda ko'plab bemorlarga joy yetishmayapti. Masalan, virus topilgan odamlar ham dorilar va o'sha muolaja bilan uyiga jo'natilmoqda, ya'ni izolyatsiyada saqlansin va agar ahvoli og'irlashsagina biz kasalxonaga joylashtiramiz degan bir gap bilan. Va bilamizki, ko'plar qaytib kelyapti kasalxonaga va keyin muolaja davom etyapti, chunki ularning ahvoli yaxshilanmayapti uyda. Biz vatandoshlar bilan albatta aloqadamiz va vatandoshlar orasida ham shundaylar ko'p. Endi nima uchun biz aniq bilmaymiz vatandoshlar orasida mana shu koronavirusga chalinganlar sonini deb so'rashyapti. Buni bilish juda ham qiyin. Biz rasmiy ma'lumot deganda hozir bu virusni yuqtirganlarning umumiy sonini bilamiz. Bu virusdan vafot etganlarning umumiy sonini bilamiz. Bu virusdan tuzalganlarning umumiy sonini bilamiz. Lekin bemorlar elatiga qarab, qayerdan kelganiga qarab ajratilmaydi. Ya'ni mana shuncha rus yoki mana shu o'zbek hozirgacha bu virusga chalindi yoki shundan jon berdi deb birorta kasalxona, birorta tuman, hatto Amerika hukumati ham aytgani yo'q. Balki kelajakda, mana shu pandemiya davri tahlil qilinganida demografiya shunday bir tarzda o'rganilishi mumkin, lekin hozir bunday ma'lumotni sizga hech kim bermaydi. Endi vatandoshlar orasida qanchalik tarqalayotgani yoki tarqalganini biz albatta vatandoshlar bilan muloqot qilibgina bilamiz. Ya'ni ular bu yerda asosiy manbalar. Va biz hozirgacha o'nlab vatandoshlar bilan gaplashgan bo'lsak, ular 2-3 omilga urg'u beradi. Ya'ni o'zbekistonlik oilalar, umuman Markaziy Osiyodan kelgan oilalar, katta oilalar, ya'ni bir necha oila bir joyda yashaydi. Ular yaqin muloqotda, yaqin aloqada va ko'p hollarda bir oiladan bir odam yuqtirmagan, boshqalarga ham yuqqan bu. Ikkinchisi, kasallikni yashirishadi ko'p hollarda yoki o'zlari davolashga harakat qilishadi yoki uning alomatlariga yengil qarashadi. Uchinchisi albatta bu New Yorkda yashaganliklari, ya'ni yaqingacha ham butun Amerikada bu kasallikka jiddiy qarashmayotgan edi. Ogohlik past edi, choralar joyida emas edi va New Yorkdek odamlar yuzma-yuz yuradigan joyda albatta kasallik tarqalish ehtimoli ham baland edi. Transportlarda gavjum, ko'chalar gavjum, odamlar jismonan bir-biriga yaqin. Mana shu ham muhim faktorlardan biri. Endi elchixona va konsullikning roli haqida ham ko'plab savollar tushadi. AQShning O'zbekistondagi elchixonasida, ya'ni Vashingtonda elchi Javlon Vahobov boshchiligida operativ shtab tuzilgan, koronavirus masalalari bilan shug'ullanadigan va ular Toshkent bilan doimiy aloqada va albatta bu shtab vatandoshlar bilan muloqot qiladi, qilish kerak, bu ularning ham vakolati ham mas'uliyati. Lekin bilamizki, mana shu operativ shtab hozir Qo'shma Shtatlarda Sog'liqni saqlash vazirligi, yuqumli kasalliklarga qarshi markaz bilan va boshqa tegishli idoralar bilan aloqada va O'zbekiston va AQSh orasida koronavirusga qarshi hamkorlik bor va deylik diplomatik dialog bor, rasmiylar bir-biri bilan aloqada, hukumatlar bir-biri bilan aloqada. Va agar siz mana shu shtabga murojaat qilsangiz, albatta siz ko'tarayotgan masala o'rganib chiqiladi va ular sizga qaysi jihatdan yordam berish yoki bera olmasligini, berishi mumkinligi yoki bera olmasligini aytishi mumkin. Eslatib o'taman, O'zbekistonning Qo'shma Shtatlarda 2 konsulligi bor, New Yorkda va Vashingtonda. Va mana shu 2 konsullikka barcha shtatlar bo'lingan. Siz demak, qaysi shtatda yashayotganingizga qarab mana shu konsullikka murojaat qilishingiz mumkin.